Mana oq tumshuq, oq kiprigidan. Joning sog' bo'lgur. O'tgan safargi partiyalarimizga juda ko'p aka ukalarimiz успеть qilishyapti. Mana talab va istaklarga bino chempionlardan yana olib kelib qo'ydik. Sutga to'ygan polvonidan so'ravdinglar-ku, mana akalar yana shunaqalardan aytib keldi. Simental gibrid, Galishtin Friz, Daniya qo'najini zo'rlari kelgan. Videoni boshida aka ukalarim har doimgidek bitta like bo'lsa, qo'llab-quvvatlab, поддержка qilib tursanglar, narxlarni нереальный qo'yib yuboramiz akalarim. Поддержка qilib turaverasizlar. Mana chizza bo'yi yeb icharlar. Yeyishlarga bitta ahamiyat berasizlar. Och opatlardan. Assalomu alaykum Samandar Ruzo obunachilari, sizlarni uzoq kuttirmagan holda yangi partiyalarimiz yetib keldi. O'tgan safargi partiyalarimizga juda ko'p aka ukalarimiz успеть qilisholmadi. Talab va istaklarga binoan повтор lardan olib kelib qoldik. Galishtin Friz, Simental gibrid, nemis xo'najinni chempionlardan, injiqlardan yetib keldi. Didi nozik, uncha-muncha narsa yoqmaydigan aka ukalarimni ekran qarshiga so'rlab qolamiz. Zo'ridan boqaman degan aka ukalarimga mana chempionlardan keldi. Faqat sizlardan aka ukalar videoni boshidayoq bitta like bosib qo'ysanglar hech kim urushmaydi. Bitta like bosib поддержка qilib tursanglar, narxidan bexijolat biz boyog'ini sindirib yuboramiz, yondirib yuboramiz akalarim. Qilayotgan mehnatlarimizga arzimasdan videoni boshidayoq bitta likelardan bosib qo'llab-quvvatlab tursanglar, yondirib yuboramiz. Xo'p, biz videolar shunchaki ko'rmaysizlar, mol olmasanglar ham akalarim, просто так videoni ko'rsanglar 200 ming so'm yutib olishinglar mumkin. Buning uchun nima qilamiz desanglar, shuni kommentariyaga o'z fikringlarni yozib qoldirsanglar, keyingi g'oliblarimiz sizlar bo'lishinglar mumkin. Ozgina, sozgina chiroyli qilib chiqarib beramiz. Manzillarimiz Namangan viloyati Chust tumanida turibdi. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, hamma ma'lumotlarni berib boramiz. Xo'p, bitta Galishtin Friz, bitta nemisimiz, bitta Simental gibrid. O'zi hamma bilib bo'ldi qaysi nimaligini. Aytish hojati yo'q mana. Joning sog' bo'l, kallalarni qaranglar bilan chiroyliligini. Mana anchadan beri nemis xonajin kelmayotgandi mana. Sutga ishlayman deydigan akalarga juda tushadi hammasi mana sut moli. Bularni yosh oyligiga keladigan bo'lsak, 4,5 oylikdan 5,5 oylikgacha mana. O'tgan safargi partiyamizdan katta bular. Ularni bo'yi 1 metr kelib kelmasdi, bularniki 1.5 oldi mana. 1.5 kelaveradi. Juda so'skada sut yemganiga odamga juda indamaydi bular. Ostilarni ham ko'rsatib qo'yaylik ularni. So'rashadi obunachilar. Ostini ko'rsatmadingiz deb. Mana bo'lmasa akalarim, olib boqqani arziydi mana. Hamma joyi kelgan mana hammasiniki. Olasizlar, boqasizlar. Musofirdagi akalarim ham likelardan bosib qo'llab-quvvatlab tursanglar, narxlarni sindirib yuboramiz. Yondiramiz, sindiramiz deydi, faqat bizda bo'ladi. Bilaman, hozir imkoningiz bo'lmasligi mumkin. Ko'rib turavering, nasib qilib chin dildan havas qilsa yetkazadi deydi-yu. Xudo xohlasa shunaqalardan 20 tadan 30 tadan qilib berish nasib qilsa. Hop, yema tashori uchun Nozim aka ularni yedi ishchisini ko'rsatib, narxlarni keyin sindirib tashlaymiz hammasini. Narx-navosini qo'rqmasdan 12 ta viloyatga solishtirib olaverasizlar akalarim. Mana bo'lmasam. Joning sog' bo'lgunlar. Mana ovqatga ketishini qaranglar uni. Mana och opatidan so'ravdinglar. Formalarni qaranglar bularni. Bu sementalga shved gibrid mana. Bunaqasini ham juda ko'pchilik so'raydi-ku mana. O, paholli yeyishini. Hatto och opatlari bizda bo'ladi shunaqa. Orqalarini qaranglar. Ha, buqachamiz ham bor bitta. Ishqiboziga buni ham sotamiz buni. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu ham pachka narsa, uni nima. Mana. Simental buqani buni ham bitta ko'rsatay, ichinglar qiziq qoldi-ku. Mana ishqiboziga telefonda narxini kelishamiz akalar. Zotga so'ravishayotgandi bitta simental buqa. Mana oq tumshuq, oq kiprigidan. Joning sog' bo'lgur. Xo'p. Bularni yedisini ko'rsatdi. Haydanchi narxini sindir tashlaylik Nozim aka endi bular. Joning sog' bo'lgur, turishlarini qaranglar bularni. Mana nima deyapti? Olib boqish kerak, tashlab qo'yish kerak deyapti. Xo'p, bular donaga ham sotiladi, optimga ham. Ilojim boricha 3 tasini bitta beramiz. Donaga oladiganlarga narxlari plus minus bo'lib qoladi. Xo'p, 17-18 yo'q akalarim. Bo'ladigan narxi, biz, bilasizlar, нереальный summa qo'yamiz. Shunga yarasha bitta поддержка qilib, layk bosib qo'ysanglar bo'ldi. So'ragani uyaladigan qilib 15 million ham demayman. 16 million desam ham birorta negativ yozmaydi hech kim. Bo'ladigan narxi 4 uchtasini bitta joyda 14 million 200 ming so'mdan ketaveradi. Qayerda bor, akalar, mana? 14 million 200 ming so'mdan shunaqa sement yangi tug'ilganni ham bermaydi mana. Yangi tug'ilganni ham bermaydi hozirgi kunda. 15 million so'm bo'lib turibdi mana. Narx-navosini 12 ta viloyatga qo'rqmasdan solishtirib olaverasizlar bularni mana. Qarindoshinglar ham bermaydi 14 million 200 ming so'mdan mana. Cho! 14 million 200 ming so'mdan faqat bizda bo'ladi, akalar. Faqat реальный oladigan akalarim aloqaga chiqsin. Ishlarni bitirib beramiz, xudo xohlasa. Mana bitta layklardan bo'lsa, kommentariyaga "Otangga rahmat" deb qo'ysanglar bo'ladi. Endi bularni yana bir qator orqalarini ko'rsatib qo'yaylik. Videoda xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, men bir uzr so'raymiz. Bizdan uzoqlashmay, layklardan bo'lsa, qo'llab-quvvatlab, поддержка qilib tursanglar bo'ldi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, akalarim.